Mana aziz obunachilar, biz China Motors kompaniyasini avtomobillar saqlanadigan joyiga biz barcha turdagi stambor, chakman, furgonlardan ham bor, xo'sh, yuk avtomashinalardan Sinoturk Hovalani 5 tonnaligidan ham bor, 10 tonnaligidan ham bor, Faftdan ham bor, chakman Tigach X3000lardan ham bor. Chakmanni o'sh F3000 samosvalni 25 tonnaligidan ham bo'lsa, Hovani o'sh 10 tonnalik yuk avtomashinasidan ham bor, samosvaldan bor. Barcha turdagi stambor, bortli, tentli, Tigachni o'zi Tigachni pirseplari hammasidan bor. Bemalol videoni o'tkazmasdan ko'rasizlar, videomiz qiziq bo'ladi, xudo xolasa. Bu gaz reduktor İtalya'da ishlab chiqarilgan, klapanlar İtalyaniki. Bu nima sababdan İtalyaniki deb misol aytib o'tyapmiz. Bu mashinalarni gaz sistemasida muammo chiqishi kamdan kam holatga uchraydi ekan. I rasxod, gaz rasxodi ham kam buni. Bitta zapravkada misol 500-550-600 km-gacha yursa bo'ladi. Barchangizga alangalar, assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanali admini men O'tkirbek. Aziz obunachilar, bugungi videorolikimiz Toshkent shahridan bo'lib o'tadi, Sergeli tumanidan. Yo'q, orqamda turgan yuk mashinalarini sizlarga bir to'liq obzorini qilish uchun men bugun Toshkent shahriga yetib keldim. Toshkent shahri Sergeli tumani, o'sh Bobur mahallasida joylashgan bu China Motors kompaniyasining o'sh mana shu yuk mashinalari. Sizlarga bir to'liq obzorni qilib ko'rsatamiz. Ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Bek Buxoro kanalidan ko'rdim degan mijozga skidkalarimiz bor. O'sh kompaniya xodimlari aytishdi, agar kanalingiz nomidan kelgan mijozga deyishdi, chiroyli qilib skidka qilib beramiz. O'sh xohlagan turdagi o'sh yuk mashinalardan bor. Furgon deysizmi, chakman tigachlardan deysizmi, Hova A7 tigachlardanmi, samosval 10 tonnalik, 5 tonnalik hammasidan bor. Furgonlarni 9 metrligi, 8,5 metrligi, chakmanni 9 metrligi, o'sh Faf yuk avtomashinasini 8,5 metrligi, barcha turdagisidan bor. Ekrandagi telefon nomerlarga aloqa qilsangiz, to'liq ma'lumot berishadi. Kun sanasini eslatib o'tamiz. Kun sanasi 2022 yilning iyul oyidagi narx navolar. Musofir yurtdan yurib ko'rayotgan yurtdoshlarimiz, oltin boshlari omon bo'lsin, ota-ona oila bag'riga sog'-salomat kelishlik hammalaringizga nasib bir o'zaylasin deb qolamiz. Qani videomizga marhamat. Videomizni qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddamiz. Qani marhamat, mana shu uncha yuk avtomashinasi bor. Sizlarga bir boshdan to'liq ma'lumot berib o'tamiz. Assalomu alaykum, China Motors kanali a'zolari, Bek Buxoro kanali a'zolari. Mana bugun navbatdagi fav mashinalarimizni o'z egalariga topshiryapmiz. Xo'sh. Sirojiddin aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchab yuribsizmi? Muborak bo'lsin mashinalar. Rahmat. Xo'sh, fav mashinasini haqida qayerdan ma'lumot oldingiz? Qancha vaqtga mashinangiz keldi? China Motors kompaniyasini tavsiya qilasizmi? Bir shu haqida bir tushuncha berib o'tsangiz. China Motors kompaniyasini bundan bir oylar oldin YouTube kanalda ko'rgandim. Shuni ko'rib, shu China Motors'ga, shu Toshkentga kelib, ko'rib ketib, bizga ma'qul bo'ldi. Va shu yerdan chiqarib oldik. Xo'sh, qachon to'lov qildingiz? Necha kunda chiqdi mashinangiz? To'lovimiz kecha qilgan bo'lsak, bugun chiqarib ketyapmiz. Yaxshi kunlarga aytaman. Sir bo'lmasa, qaysi YouTube kanaldan ko'rdingiz aka? Bek Buxoro emasmi? Ha, kanal obunachilari. Bo'ldi, bo'ldi aka. Yaxshi kunlarga aytaman aka. Mana aziz obunachilar, biz China Motors kompaniyasini o'sh avtomobillar saqlanadigan joyiga biz barcha turdagi stambor, chakman, furgonlardan ham bor, xo'sh, yuk avtomashinalardan Sinoturk Hovalani 5 tonnaligidan ham bor, 10 tonnaligidan ham bor, Faftdan ham bor, chakman Tigach X3000lardan ham bor. Chakmanni o'sh F3000 samosvalni 25 tonnaligidan ham bo'lsa, Hovani o'sh 10 tonnalik yuk avtomashinasidan ham bor, samosvaldan bor. Barcha turdagi stambor, bortli, tentli, Tigachni o'zi, Tigachni pirseplari hammasidan bor. Bemalol videoni o'tkazmasdan ko'rasizlar, videomiz qiziq bo'ladi, xudo xolasa. Videoga like bosishni hamda podpisatsiya tugmasini bosishni unutmanglar. Biz ham xudo xolasa bir boshdan shu obzor qilib ko'rsatib o'tamiz. Kimga agar kim qiziqsa, kimga ma'qul bo'lsa mashinalar, ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Sizlarga o'sha telefon orqali ham bafurja ma'lumot beriladi. Biz ham bera olmagan ma'lumotlarni olishlaringiz mumkin. Videomizga kamchiliklari bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Qani videoga marhamat. O'sha assalomu alaykum Mahmud aka. Assalomu alaykum. Bek Buxoro kanali a'zolari, China Motors kanali a'zolari. Mana bugun biz yangi skladga ko'chib o'tdik. Ko'rgan bo'lsangiz, joyimiz yangilandi. O'sh, bugun bizada bir 10 xil, 15 xil mashinalarimiz bor assortimentga. Xudo xolasa, bugun bir to'liq obzorni qilib o'tamiz. Agar kimda misol qiziq bo'ladigan bo'lsa,
bemalol aloqaga chiqsinlar, to'liq ma'lumotni ham beramiz. Qo'ldan kelgancha hozir obzorni qilib ko'rsatamiz. Birinchi qaysi mashinadan ko'rsatamiz obrazlarimizga? Hozir ko'pchilik odamlarga qiziq bo'lgan 10 tonna Lexus var. Nimagaki hozir sezon vaqti, ko'pchilik mijozlarimiz bizga aloqaga chiqishyapti. Nima sababdan faqat avtofurgonlar bilan cheklanib qolyapsizlar? Bek Buxoro kelyapti, Bek Buxoro faqat avtofurgonni reklama qilyapti degan gap sizlar bo'lyapti. Shuning uchun iloji bo'lsa bugun samosvallarimiz haqida 10 tonnalik, 25 tonnalik 2-3 ming tigajlarimiz bor, 7 tigajlarimiz bor. 10 tonnalik refrigerator, vodovoz, eng asosiy hozir nimaga talab tushayotgan vodovoz samosvallar haqida bugun bir to'liq ma'lumot beramiz. Xo'sh, aka, bu avtomashinalarga gaz o'rnatsa qanday bo'ladimi? Hozir bizga China Motors kompaniyasi olib kelgan hamma texnikamizga gaz o'rnatsa bo'ladi. Muammosiz. Muammosiz, sababini ham tushuntiraman. O'zbekiston sharoitiga gaz quymasa mashinalarni olib kelish to'g'ri kelmaydi. Balans bermaydi. Balans qimmatligi uchun. Shu uchun biz mashinani olib kirishdan oldin hamma texnikani, motorni tashaymiz gazoviklarga. Gazovik ko'radi, agar gaz tushadi desa biz O'zbekistonga olib kiramiz. Aha. Olib kiriladi, keyin aka. Mashinalarga servis xizmatlari bormi? Zapchas, ehtiyot qismlari bormi hozir? Hozir shu kecha kunduzda kirib kelayotgan hamma texnikamizga 1 yil garantiyasi bor. Misol mashinani olayotgan paytda yo telefon qilsalar, bafurcha bu haqda tushuntirib beramiz. Qayerga garantiya beramiz? Nima sababdan garantiya beramiz? Garantiyasi hamma texnikamizda 1 yil garantiya bor. Nimagaki biz qaysi texnikani olib kelmaylik, o'sha kompaniyani asosiy dileri bo'lib hisoblanamiz. Diler bo'lgandan keyin o'sha hammasiga javob beramiz. Keyin zapchas masalasi bizda o'zimizda servis bo'limi bor. Xo'sh, biza o'sha bizdan mashina olgan odamlarga nomerlarini beramiz. Ular o'sha odamlarga aloqaga chiqsa servis bo'limiga. Bizda bor zapchaslarni o'zimizdan bo'lmasa boshqa joydan ham topib berishadi. U zapchas masalasi muammo emas. Keyin aka, misol hozir mashinani xarid qildik, biza misol qayerga gaz qo'ydirishni bilmaymiz. Qayerga yaxshi gazoviklar sifatli ishlaydigan gaz ustalari borligini bilmaymiz. Sizlarda agar bo'lsa, shuni taklif berasizlarmi? Aka, masalan, falon joyga, Toshkentga, yo Samarqandga, yo Buxoroga, yo Jizzaxga qo'ying deb ustalarning telefon nomerlarini, adresini berasizlarmi? Bizadan misol mashina oldiki, shu nima qilib aytganda ishim bitdi, eshagim loydan etdi degan gap yo'q. Biz qo'limizdan kelgancha yordam qilamiz. Nima sabab? Biz misol siz bizdan mashina oldingizki, ertasi siz yaxshi gaz qo'ydingizki, sizdan so'raydigan odamga siz aytasizki, aka, ana u mashina yaxshi ekan deysiz. Biz o'zimiz yo'naltiramiz, qayerda misol sifatli gaz qo'yilyapti, qayer qancha garantiya beradi, biz bu haqida bir to'liq ma'lumot beramiz. Bemalol bizga aloqaga chiqsin. Bizdan mashina olganmi, bizdan olmaganmi bizga farqi yo'q. Nimagaki biz o'sha xolis xizmat ko'rsatamiz, bemalol bizga aloqaga chiqishlari mumkin. Muammosiz. Muammo yo'q. Mashinalar aka, hozir gaz qo'ysak, misol mijozlar olyapti-ku. Aytishmayaptimi, qiziyapti mashina deb. Ko'pchilik hozir savol beradi. Bu mashina qiziydimi, qizmaydimi pervallarga yuk bilan yurganga deydi-da. Yo'q, hozir kirib kelayotgan birorta mashinamiz hali qizigani yo'q. Boshiga o'tgan yil kirib kelgan shagmanlarga bitta ikkita muammolar bo'lgan. U ham qanday? Biz yo'naltirganmiz yaxshi gazovikka, u gazoviklar 500 dollar yo 400 dollar qimmat so'ragan bo'lsa, ular borganda arzon qo'yadigan joylarga qo'ygan. Ularga opti yaxshi emas. Shu uchun hozirgi shu kecha kunduzda shakman fan mashinalarimizga O'zbekiston bo'yicha 5ta 6ta yaxshi gaz qo'yadigan ustalarimiz bor. O'shalarga yo'naltirib beramiz. Agar hozir nima bo'ladigan bo'lsa, bir bemalol bir samosvallar haqida, boshqa texnikalarimiz haqida bir to'liq ma'lumot berib o'tsak. Ketdik aka. Xo'sh, mana shu samosval yuk avtomashinamiz Howa Sinoturk 10 tonna yuk ko'tarish qobiliyatiga ega. Avtomashinamiz bortlari, xo'sh, navo bort emas-ku, to'rt burchak bortdan. Xo'sh, balonlar kamerlikmi aka? Kamerlikmi? Kamerlik. O'nta shpilkadan iborat, avtomashinamiz resor bilan jihozlangan, turbo kompressorlar ham bor aka mashinani. Motor Euro 3. Motor Euro 3 turbo kompressor bormi? Shunday. Turbo kompressor bor. Xo'sh, yoqilg'i baki, agar siz salarka bilan haydaydigan bo'lsangiz mashinani turadi, agar gaz o'rnataman desangiz olib qo'yishingiz mumkin. Xo'sh, orqa most qo'sh balon, qo'sh most ikkitadan to'rtta balon bilan jihozlangan. Orqasi ham mana resorlar bilan resorlari bor. Avtomashinamiz uzunligi necha metr aka? Xo'sh, avtomashinamizning uzunligi 420, eni 210, balandligi
60. 4.22 ön. Balanlık 60. 60 santimetre balanlıkta. Kuş. Maşinamız Euro 3 standartıya cevap verdi. Zavatsko intrikulleri var. Turbo kompresör. Salon kısmı komfort. Kondisyoner var. Lük var. Stenila koca. Hen. Asosan bize de nimaga bu balonlar kamerli kegan degan savolga berish mumkin. Bu mashinalarimiz o'zi karyerni mashinalar. Karyerda yuradi. Karyerda. Karyerda yurgani uchun bularga mexki balonlar bo'lmaydi. Bu mashinani shunaqa xususiyati bor. Bemalol misol balotda joylarga kirsa ham o'zini o'zi tortib chiqara beradi. Botib qolmaydi. Mashinani sifatiga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Bizaga misol aloqaga chiqsinlar. Chiroyli narxlar ham qilib beramiz, narxini kelishamiz. Hozir bu mashinalardan siqladimizda 5 dona mavjud. Erkin savdoga. Erkin savdoga. Lekin bundan keyin olib kelib bo'lmaydi. Sababi O'zbekistonda yangi qonun chiqqan. Yangi qonun bo'yicha 20 tonnadan kam bo'lgan texnikalar kirish mumkin emas. Bu mashinalarimiz kirganiga 1 yildan oshdi. Bu mashinalar birin-ketin kirishni boshladi. Yaqinda bu mashinalarga ligotasi yopildi aka. Tugadi. Hozir oxirgi 5 ta mashinani o'z egalari misol kutib o'tiribdi. Yaqin kunlarda o'z egalariga topshiramiz. Mana shu avtomashinamiz bir qatorga turibdi shular, mana shuni aytib bersangizlar. Mashinamiz Havo, ya'ni Xitoyning eng katta yuk mashinasi ishlab chiqaradigan zavod Havo kompaniyasida ishlab chiqarilgan. Xuddi shu kompaniya. Endi Xitoyda o'zi 3 ta eng yirik kompaniyalar bor. Misol texnika bilan shug'ullanadigan odamlar yaxshi biladi. Hova. Yuk mashinasi bo'yicha. Hova. Hova, Shakman, Fav yuk avtomashinalari. Shuning uchun bu mashinalarga 1 yil garantiya ham bor, 1 yillik servis xizmati ham bor ekan. Aka, yuk ko'tarish qobiliyati 10 tonna, bemalol 15 tonna ortsak muammo qilmaydi-da mashin. Yo'q. Hozir o'zimiz bilan o'zimizdan olib ishlatib yurgan akalarimiz bor. Agar nima bo'lsa nomerlarini ham beramiz. O'zimizdan akamiz bor Buxoroda. Xo'sh, ko'mir toshib yuribdi. Yuklar nimalarni yon tomon kuzovlarni baland qilgan holda 15 tonna, 12 tonna yuk. Keyin aytishlari bo'yicha yaqinda karyerga kirdim dedilar. Boshqa texnikalar chiqib bilmayapti, balota bo'lgan, yo'ng'iroqga. A bu o'zini tortib chiqaradi. Shuning uchun sifatiga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Gaz 100% tushadi. Hozir O'zbekistonda qaysi gazoviga yaxshi gaz qo'yotgan bo'lsa, bemalol hammasi gaz qo'yib, bunga 6 oy garantiya ham beradi aka. Bemalol bir yaqindan ko'rsatib o'ting. Sizlar ham o'zlaringizni, gazoviklaringizni tavsiya qilasizlar. Xuddi shunday aka. Bemalol muammosiz avtomashinalar turibdi, yangi pachka, shot spravka nomlaringizga chiqadi. Shugun kelsangizlar, shu pul bilan kelinsa, shugun mashinani haydab shu xonadoningizga olib borasiz. Mana shunaqangi mana ma'lumotlar aziz obunachilar. Avtomashinalarimiz sizlarga bir obshi to'liq ko'rinishini bir ko'rsatib o'taman. Mana shunday ketgan 5 ta Samosval Hova yuk avtomashinamiz. Mana. Hammasi bir xil, aytib o'tganimiz o'sha resorlari hammasi bir xil qalinlikda. Resorlari hammasi bir xil qalinlikda avtomashinalarimizni. Bemalol ikkilanmasdan xarid qilishlaringiz mumkin. Bemalol Zil, Kamaz yuk avtomashinalarini javobini bera oladi. Kimga agar qiziqish tug'ilgan bo'lsa, bemalol ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Xo'sh, mana bu yonda ham barcha turdagi Chakman, Hova, Faf yuk avtomashinalardan bor. Tigashdan ham bor, Chakman tigashdan, Chakman furgondan ham bor, bortli, tentli, dugalik hammasidan bor yuk avtomashinalarimiz. Bemalol ikkilanmasdan xarid qilishlaringiz mumkin. Avtomashina yangi, buzilib, o'sha muammo bo'lib yurmaydi. Agar asrab, avaylab, yoqilg'isini, avtolini, antifrizini qarab yurilsa, 5 yil, 7 yil, 10 yilgacha avtomashinaga buzilish bo'lmaydi, aka. Chiqadi-chi? Mana shu avtomashinalarimiz. Xo'sh, keyingi avtomashinamiz qaysi aka bu? Xo'sh, bu mashinamiz Shakman F3000. Bu mashinamiz Xitoyning Shanximan zavodida ishlab chiqarilgan. Xo'sh, mashinamiz Man zavod bilan qo'shma korxona hisoblanadi. Shakman zavodi komplektatsiya polni Man komplektatsiya. Bemalol misol mashina haqida to'liq ma'lumot beramiz. Bu ko'rayotgan mashinamiz 25 tonnalik Shakman
F3000 samasvalar hesoblanadı. Maşinamız Euro 5 standartiga javob beradi. Full komplektatsiya, balonlar bez kamer. O'sh mashinaning sifati ham har tomonlama yuqori. Detallar oddiy kichik detaldan katta detallargacha sifatli mahsulotlar ishlab chiqarilgan. Sifatli mahsulotdan ishlab chiqarilgan mashinamiz. Materiallari qalin. Xuddi shunday. Bemalol hozir bir ko'rib o'tamiz. Bafurchaman sizga ma'lumot beraman. Agar qiziqayotgan misol akalarimiz bo'lsa, yo tashkilotlar bo'lsa, bemalol bizga aloqaga chiqsin. Narxlarni ham chiroyli qilib beramiz, ish kichkalik narxlar qilib beramiz aka. Ma'lumot sifatida aytib o'tamiz, tigachlar zavodskoy gaz bilan jihozlangan. Xuddi shunday. 8 ta 150 talik gaz balon bilan jihozlangan, samosvalli jihozlanmagan. Yo'q, bularga ligota yo'q. O'zbekiston bo'yicha faqat tiyagachdagi ligota bor, gaz olib kirishga. Bu gapni yaxshi eslatdingiz, ko'pchilik mijozlarimiz aloqaga chiqadi-da, aka bizga gazlik variant olib kiringlar dedi. Shuni aytib o'tmoqchi edim. Qaysi texnikada misol ligota bor, biz gazli qilib olib kirishga haqqimiz bor. Agar misol bu mashinalarga ligota bo'lmasa, biz bu mashinalarga gaz o'rnatib olib kira olmaymiz akalar. Bemalol o'zi bir ma'lumot berib o'taman. Bafurcha bir ko'rsatib o'tsangiz agar yaxshiroq bo'lardi. Xo'sh, mana shu bu ham chakman samosval, buning chakman tikash. Ikkalasi ham bitta narsa. Xo'sh. Yo'q, farq qiladi. Farq qiladimi? Ha. Bu mashinamiz markasi F3000 marka, 25 tonnalik samosval. Buni motori Amerikaning mashhur motor ishlab chiqaradigan zavodda ishlab chiqarilgan, ya'ni Cummins motor hisoblanadi. Cummins motor. Motor Euro 5 standartiga javob beradi, ekonomichni i mashinamiz full komplektatsiya. Mashinaning kabinasiga alohida pneuma podushka qo'yilgan. Ha, oldiniga pneuma, bunisi orqa pirjina. Havola bilan shakmani nima farqi bor degan misol fikrlar bo'ladi. O'shani bir bafurcha bir tushuntirib o'tmoqchi edim. Xo'sh, havoda kabinaning o'ziga alohida misol pneuma podushka yo'q, amortizatsiya bor, boshqa narsalar bor. Bularga pneuma podushka bor. Keyin shakmani yana bitta ustun tomoni bor. Har bitta detal qalin materiallardan ishlab chiqarilgan. O'tkir bega. Mana materiallar qalinligiga e'tibor beramiz mana. Yana bir ham 2 qavat. Ramasi 2 qavat, yana bitta plus tomoni bor, balon protektori. Misol, havo bilan shakmanning baloni nima sababdan farqlanadi? Bu mashinalarning baloni 70 mingdan 80 mingda bemalol yurib beradi. Sifati ham juda ham yuqori, Xitoyning o'zida misol ancha 300-350 dollar turadi bu balonlar. Menda shpilgadan iborat. Xuddi shunday. Bemalol rama qismini ko'rsatib o'tishingiz mumkin. Rama qismiga e'tibor beramiz. 2 qavatdan ramasi. Hozir orqasidan ham ko'rsatamiz mana. O'sh kuzovni pastiga mana e'tibor beramiz. Mana bunaqangi metallar mana ko'p berilgan. Orasi ochiq emas. Orasi kalta-kalta qo'yilgan, chunki kuzov pastga osilmasligi uchun. Siz aytayotgan narsa bu kuzov. Kuzovimiz juda ham qalin materiallardan ishlab chiqarilgan. Qish vazduhni bachogi bor, vazduhni bachogi 4 ta. Boshqa texnikalarimizda misol 3 ta, 2 ta bo'lgan bo'lsa, bunga vazduhni bachog 4 ta hisoblanadi. Tormoz qismi ABS. Mashina misol qishda muzlab yotgan nimada ham bir xil tormoz oladi aka. Rama qismlariga vaqtli mustaqil. Ramasi juda ham qalin. Keyin bemalol ko'rsatib o'tishingiz mumkin, bu 40 tonnalik man resorlari qo'yilgan. Erta resor sindi degan gap so'zlar bo'lmaydi aka. Bemalol sindi deb muammo bo'lmaydi. Niyat deganlar bittadan like tugmasini bosamiz. Xudo xolasa hammamizga ham shundan mashinadan bo'lsin. Keyin podravniklarni ham bitta ko'rsatib o'taylik. Ana bu ko'rsatadiganimiz podravniklar. Podrav, o'shani aytdim, podravniklar orasi yaqin, juda ham yaqin. Chunki kuzov nima bo'lmasin. Xuddi shunday. Kuzovga nagusi tushmasin deb. Men bola mashinani bir Ramas juda qalin, moslari ham konkret moslar ham. Mana oddiygina mana shu yerga yetib beradi. Barmoq qalinligicha. Mana. Barmoq qalinligicha. Yo'q, tamomlar. Tomoshalarimizni. Yoqilg'i bak ham ular bu 400 ta, aka. 400 litrlik yoqilg'i bagi, alyuminiy nima bak qo'yilgan bunga. Bu AdBlue qismi.
Ha, bemalol ad bul kısmından sonra moşlanı ekonomikini tam olarak beraber. Gaz örnatsak hem şu işleri mi yok, işlemeydi mi? Yok, işlemeydi. Gaz solansa işlemeydi. Yok. Aha. Aka körüp durganlar izleyin moşine cüda hem sıfatlı işlep çıkarılgan. Kula olasa misal tölav kıladırken büyüse o Toşkin'deki ofisimizde bir dona tayör 25 tonelik semasvalımızdan bu. Tayör durup de. Tölav kıladı yarım saat içi Xo'sh, keyin Shakmannaka markasi ko'p, xillari ko'p. O'shani aytib o'tishimiz kerak. Hozir bu F3000 marka. Hozir X3000 degan variantlari ham bor buni. U sifati sal bunga nisbatan boshqacharoq. X3000 variantini 25 tonnalik, 40 tonnalik, F3000 variantini 25 tonnalik, 40 tonnalik variantlari ham bor. Agar buyurtma qiladigan bo'lsalar, muammo yo'q, keltirib, topshirib beramiz. Bu muammo emas. Endi tigashini aka bir ma'lumotini bersangiz. Endi hozir shu kecha kunduzda eng ko'pchilik insonlarni bir qiziqishiga sabab bo'layotgan Shakman X3000 tigashlarimiz haqida bir to'liq ma'lumot beramiz. Xo'sh, Shakman X3000imiz ham o'sha Shanximan zavodda ishlab chiqariladi. Hozirgi kunda Shakman 3 xil, 4 xil variantda X3000 varianti, F3000 variant. Xo'sh, yana H3000 degan variantlari ham bor. O'z mashinamiz bu ko'rib turganlaringizda Resor varianti. Bu mashinamizni o'zi padushkalik varianti ham ishlab chiqarilyapti. Buyurtma asosida olib kelamiz. Bemalol bir mashina haqida bir to'liq ma'lumot berishingiz mumkin. Obzorni qilib ko'rsating. Necha o'tkichi aka bu? Bu 430. Boshqa mashinalardan shunisi bilan ajralib turadi. O'tkichi, o'n o'tkichi yuqori. Keyin hozir ko'pchilik insonlarni bir talab va takliflariga binoan biz padushkalik varianti ham buyurtma qilganmiz. Hoz padushkalik varianti ishlab chiqarilyapti. Padushkalik variantda bor funksiyalar boshqa bir tigajlarimizda uchramaydi. Agar bizga aloqaga chiqsalar, ma'lumotini ham beramiz. Qancha muddatda dastavka bo'lishi, narxi qancha bo'ladi, hammasi haqida bafurja bir to'liq ma'lumot berib o'tamiz. Bir ko'rsatamiz, aka? Bemalol ko'rsatib, nima qilib o'ting? Pritsepi ham bor, samosval. Qatnashkalar alyumindan, xo'sh, old avtomashinamiz polni resorda, oldini ham orqasi ham turbo kompressor bilan jihozlangan. Vichay motor. Vichay? Vichay motor. Ha. Vichay motor. Mana padushka. Mana shu voldu padushka kabinani yumshoqligini ta'minlaydigan padushka havolik. Bu vichay, qayerga ishlab chiqarilgan bu? Bular shu Shanxi manzavod Xitoyda ishlab chiqariladi, lekin motor, ha? Ha. Buni bitta ustun tomoni bor. Boshqa texnikalarda uchramaydigan, buni o'zini gazviy sistemasi italyaniki. Ha, hayli ko'rib turibmiz. Gaz reduktoriga e'tibor beramiz aziz do'stlar. Mana shu gaz reduktorlari. 4-chi pakalini kirib. Bu gaz reduktor Italiyada ishlab chiqarilgan, klapanlari italyaniki. Bu nima sababdan italyaniki deb misol aytib o'tyapmiz. Bu mashinalarni gazviy sistemasida muammo chiqishi kamdan kam holatga uchraydi ekan. И расход, газ расходи ҳам кам буни. Битта заправкада мисол 500-550-600 км-гача юрса бўлади. И баллонларни пробеги ҳам жуда ҳам яхши. Протектор ҳам яхши беради, ҳа? Худи шунда. Мана аз обнашлар Евро 5 стандартга тўлиқ жавоб беради. Хўш, 8та 150-талик газ баллон билан жиҳозланган. Мана бу буни прицепи, тигач алоқада прицеп, хўш, алоқада тигач олмоқчи бўлганлар бўлса ҳам bemalol aloqaga chiqishlari mumkin. Orqasi 2 ta moslikmi buni? Ha, 2 moslik. Hozirgi kunda bizdan olib ishlatib yurgan akalarimiz bor. 2 ta pritsepni to'qib, bemalol 100 tonnagacha yuk tortib yurishibdi. Agar misol biror bir ma'lumot kerak bo'ladigan bo'lsa, bizga aloqaga chiqsinlar. Biz ularning nomerini beramiz. Bemalol o'sha haydab yurgan odamlardan bir ma'lumot olsalar ham bo'ladi. Men o'zim ham Buxorodan kelishga ko'raman yo'lga aka. Ana shu chakman tigachni pritsepini orqasiga yana bitta pritsep qo'yib tortib yurdi. Menda mana shu kelgancha 3 ta ko'rdim aka. Shunday aka. Bemalol telefonlar bafurcha ma'lumot beradi. Resorlar ham lekin resor ham resor aka na aka. Zo'r aka. 3 sm qalinligi nima? Xo'sh, pritseplarimiz mana. Pritsepimiz tigach, nima? Oyoqlari, noshkalari, lekin pritsepimiz 5 kamer. Yo kamerligmi? Mahmud aka? Ey Mahmud aka. Mashinamiz mana resor bilan jihozlangan, padushka emas, pritsepimiz resorda. Ta'kidlab o'tamiz. Mana bu avtomashinamiz, mana Shakman
2-3000 tigashni bitta o'zi, tigashni yakka o'zi. Prinsipimizni mana ovski ko'rinishlari mana. Chakman X3000 yuk avtomashinasini pritsepi bilan turish holatlari. Bemalol kelib xarid qilishlaringiz mumkin sizlar. Avtomashina mana e'tibor beramiz. Padr ana shu ramiga qo'shimcha bo'lgan nima? Shviller. Qalin, sifatli. Shu dopalnitelni mana qo'shimcha qilib ramasiga berilgan. Mana e'tibor beringlar. Mana bu yon tomondan ko'rsatib o'taman. Bitta ramga nechta nima ildirilgan? 1, 2, 3, 4 ta temir qotirilgan shviller. Bu degani ramasi juda mustahkam. Chakman yuk avtomashinamizni. Endi keyingi avtomashinadan ko'rsatishga davom etamiz. Hozirgi kunda Chakman tiyagajlarimizdan tashqari bizda A7 tiyagajlarimiz mavjud. Hozir chegarada tayyor mashinalarimiz bor. Agar to'lov qiladigan bo'lsalar bir hafta ichida olib kiramiz. Hozir ko'rsatib o'tirgan barcha mashinalarimizning narxini shu pastda ko'rsatilgan nomerlarga aloqaga chiqsalar, bafurja qilib tushuntirib, so'mda valyutada qancha narx tushuntirib beramiz. Hozir ko'rsatib o'tadigan mashinamiz Chakman mashinamizni shtentovka variantini ko'rsatib o'tamiz. Agar nima bo'lsa, bemalol oldiga borib, ma'lumot beramiz. Qani kechik. Xo'sh, Chakman shtentovka mashinamiz Euro 5 standartiga javob beradi. Hozirgi kunda Toshkentdagi ofisimizda bir dona tayyori bor. To'lov qilsalar, misol yarim soat ichida olib chiqishlari mumkin. Bemalol bir mashina haqida bir ma'lumot berib o'ting. Oldingi shakmanlarimiz bilan bu shakmanlarimiz misol motor jihatidan, shassi jihatidan farq qilmaydi, faqat kuzov jihatidan farq qilishi mumkin. Bemalol bir ko'rsatib o'tsangiz, bular ham Euro 5 standartiga javob beradi. Xo'sh, avtomashinamizni birinchi holatda e'tibor beramiz. Mana tashqi ko'rinishini sizlarga bir ko'rsatib o'taman. Tashqi ko'rinishi mana shuna. Oldingi Chakman yuk avtomashinamiz. Mana 240 ot kuchi. E'tibor berasizlar, mashinalar orasi yaqinligi uchun to'liq ko'rsata olmasligimiz mumkin. E'tibor beramiz, avtomashinamiz oldingi qismlari resorda, balonlari bez kamer yumshoq, o'nta shpilkadan iborat Euro diska balonlarida. Interkuleri bor. Ablu degan qurilmasi, yoqilg'i baki, orqasi 2 ta mosdan iborat, qo'sh balonda 8 ta balondan iborat. Resorlariga e'tibor beramiz, resorlari ham ajoyib holatda, chappa qaytgan resor. Hozir avtomashinamizni ramasini sizlar bilan ko'rib o'tamiz. Chakman yuk avtomashinaning ramasiga qo'yil qolgan joyimiz mana. E'tibor beramiz, rama 2 qavatlik rama. Zapaskalari bor. Mana bu yon tomondagi ramasi mana e'tibor beramiz. 2 qavatlik rama. Bu degani shu bir qarish bola ham tushunadi. Bu degani ramasi qancha mustahkam bo'lsa, sifatlilik darajasi, yuk ko'tarish qobiliyati ham shunchalik yaxshi bo'ladi. Ana zadni moslariga e'tibor beramiz. Orqa zadni moslarni o'sha pastdan ko'rinishi. Xo'sh, u mosdan bu mosga mana kardan o'tgan. Ikkalasini ham qo'shish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Voldux bachoklari mana, aklimatr joylari. Bu ham turbo kompressor bilan jihozlangan, aka. Bunga ham 100% gaz o'rnatsa bo'ladi, muammosiz. Chakman L3000 tentovka varianti. Dugalari tayyor. Dugalarini xohlagan qismini olib qo'yib, xohlagan qismini qo'ysangiz ham bo'ladi, yechiladigan. Eng zo'r variantidan mana ochiladi daje mana. E'tibor bersangiz, bu yon taraf ochiladi. Bu yoq tomoni chaspakka. Yukni umuman qiynalmaysiz. Qaysi tomondan yuklasangiz ham yuklayverasiz. Mana bu yon chaspakka turibdi. Pastda ochiladi, balandi ham ochiladi. Yuk yuklashga umuman qiyinchilik yo'q. Balandiga dugalari bor. Tentlari ham qo'shib beriladimi aka? Ha, ha. Avtomashina tent bilan zavodskoy jihozlangan, o'zini zavodskoy tenti bilan beriladi. Ana bu yonida turganini ham ko'rsatib o'ting. Ko'p ma'lumot berganmiz, bir 100 metr ko'rsatib o'tamiz. Ha, bu Chakman L3000
Avto furgon 240 ot kuchi, orqasi 2 ta moslik. Bu 7,5 metrligi, buni 9 metrligi ham bor. Hozir ikkalasidan ham tayyor Toshkentdagi ofisimizda bor. Xola o'qsalar yarim soat ichida mashinani 7,5 metr va 9 metrligidan tayyordan turibdan aka. Ush, avtomashinamizni mana e'tibor beramiz. Bizda obunachilarimiz ko'rib yurgan obunachilarimiz bo'lsa, ush bu mashinadan ko'p chiqaryapmiz. Diskalarimiz ko'p ko'rsatman, keyin aytishadiki har kuni shuni reklama qilishadi deydi. Ha, ha. Ko'p ko'r. Shuni ko'rsating, hozir yangi texnika laboratoriyalarini ko'rsatdim. Nasib, nasib. Xo'sh, mana avtomashinamiz, mana ostki qismlari. Chakman yuk avtomashinasini qo'yil qolgan joyim, avtomashinani ramasi sifatli. Mana ramasi, buni ham ramasi ikki qavatli, mana e'tibor beramiz. Shu oddiygina, mana oddiygina rama ikki qavatli. Bu degani avtomashinani yuk ko'tarish qobiliyati, sifatlilik darajasi o'ta yuqori. Ush, boshqa mashinadan, yuk mashinadan qolishmaydi. Bemalol pervalga ham aytgan tonnani pervalga ham olib chiqib ketaveradi. 100% gaz o'rnatsa bo'ladi. 54 kubalik. Daji mana orqasiga kameralargacha, bu zadni vid kamerasigacha qo'yilgan avtomashinalarga. Mana shu Chakman yuk avtomashinamiz. Xo'sh, hozir hamma mashinalarimiz, texnikalarimizni ko'rsatib o'tdik. Siz oxirda deydimi? Siz oxirda bitta gapimiz bor. Biza China Motors kompilyatsiyasi biza keltiradigan texnikalar boshqa kompaniyalarda bizani texnikalardan uchramadi. Buni ishonch bilan ham aytib o'tamiz. Kelsalar ko'rsatib ham farqlarini ham sanab beramiz. Hozir shu yerda ko'rsatilgan texnikalarimizni shu kecha kunduzda hammasidan bor. Kelib bemalol bu mashinalarga minib, mashinani minib, misol mashinada o'zlari bir tushunchaga ega bo'lishlari mumkin. Agar biror insonlarda, biror bir kishilarda, biror bir savol tug'iladigan bo'lsa, bemalol bizga aloqaga chiqsin. Biz o'zimizning kompilyatsiya haqida to'liq va tushuncha berib o'tamiz. Endi kommentariyada nimaga narx bermaysizlar, nimaga narx bermaysizlar degan savolga bir telefon qilsinlar, to'liq ma'lumot ham beramiz, narxlarni ham beramiz. Bafurjon. Mayli, sog' bo'linglar. Bizani kuzatib borayotgan insonlar, misol orada tez-tez video qilib chiqaryapmiz. Endi bu nima sababdan? Hozirgi kunda misol assortimentlar bor, qiziqayotgan insonlar ham ko'p, telefon qilib so'rayotganlar ham ko'p. I plus sezon. Sezon. Shu uchun Bek Buxoro kanaliga rahmat. Misol ko'pchilik odamlar bir telefon qilib so'raydi. Chetda yurgan insonlarimiz telefon qilishadi-da, shunaqa Bek Buxoroga bir rahmat aytib qo'ying degan gaplar ham bo'lyapti. Shu uchun akasiga rahmat. Rahmat. Shuncha misol odamlarning e'tiborini tortib, odamlarning misol xizmatida yuribsiz, ishingizga omad. Sizlarga ham shoshilib, agar olish niyati bo'lsa, harakat qilishlarini tavsiya qilaman. Nimagaki hozirgi shu paytcha kunduzda bu mashinalarga ligota bor. Endi kirib bitta mashina sizniki bo'lishi mumkin. Sog' bo'linglar. China Motors kompaniyasi son uchun emas, sifat uchun ishlaydi. Adresini tushuntirib o'tamiz, adres. Adresimiz Xo'sh, Sergeli Mos, Sergeli Mosdan Qo'yliqqa qarab tushiladi. Mosdan 500 metr yurgandan keyin o'ng qilingizga Mustang zapravka bor. Shu yerda bizani sklarimiz joylashgan. Agar bizani bosh ofisimizga kiradigan bo'lsalar, Sergeli Mosdan Qo'yliqqa qarab tushadilar. 200 metrdan keyin chap qo'lda China Motors ofis deb yozilgan 3 etajlik zona bor. O'sha 3 etajlik zonani 2-chi etajga chiqsalar bizani ofisimiz. Shu Toshkent shahri Sergeli tumani kelib Bobur mahallasi kelib turib telefon qilsalar qolganini lokatsiya tashab beriladi. Bemalol. Muammo yo'q. Lokatsiya tashab beriladi. Mana aziz obunachilar. O'ylaymiz, sizlarga to'liq bafurja ma'lumot berdik deb o'ylaymiz. Agar videomizga kamchiliklar bo'lsa, biza bera olmagan, men o'zim imenda Mahmud akamizga bera olmagan savollarimiz bo'lsa, bemalol ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Telefon nomerlar kuruglar sutka ishlaydi. O'sh, hamma telefonlarga javob beriladi. Agar qiziqqanlar bo'lsa, yana o'zlari Telegram orqali videorolik tashab beradilar. Avtomashinani to'liq xarakteristikalarini tashab beriladi. Agar kimga qiziqadigan bo'lsa, bemalol kelib, mashinani haydab ko'rib, keyin to'lov qilsangiz ham bo'ladi. Mana shunaqangi imkoniyatlar bor, o'ylaymizki, videomiz sizlarga manzur bo'ldi. Bizni shu paytgacha kuzatib turgan obunachilarimizga, yurtdoshlarimizga oltin boshlaringiz omon bo'lsin deymiz. Aziz obunachilar, hammalaringizga yaxshi tilaklarimiz, barchalaringizga hech bo'lmaganiga mana shunaqangi mashinadan bittadan bo'lishini tilakdoshman. Kim niyat qilgan bo'lsa, hammasi niyatiga yetsin. Shuning bilan videorolikimizni yakunlaymiz. Ko'rganda ko'rishguncha deb qolamiz. O'zlaringizni asranglar, aziz obunachilar.